Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan men Oybek Roqov. Bugun sizlar bilan o'zing topdi shartida degan masalani ichib ko'ramiz. Demak, shartda o'chib ketyapti. Kirish ma'lumotlar uzunligi 7 ta belgi satr. Satrning birinchi belgi lotin harfi A, keyin 6 o'nlik raqamlari 0 dan 9 gacha. Chiqaruvchi ma'lumotlarda esa javob chiqarilishi kerak butun sonda. Kiritiladi. Mana shuni chiqarishda bir. Demak, buni nima qilamiz? Bu o'zi ko'p dasturchilarni o'ylab turib qo'yadigan masala. O'zi haqiqatan ana o'ylantiradi. Demak, hozir boshlaymiz. Print int input. Ya'ni kiritilguncha va -1 yozamiz. Foiz bo'lingan 2. Endi shu kodni sinab ko'ramiz. Demak, compiling bo'ldi. Demak, biz ham to'g'ri yechimiz. Acceptamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Albatta, bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.